demek başladık. Merhamet kahramanımız. Oylam ge xiyonat qilgan. Bir tekşirip kure telefonuydu. Rasimlari bor. Bir-birini quchoqlab tushgan. Nimaga o'ylamadin? Ikkita o'g'limiz bor sirqda. O'ylamayman, nima ishing bor? Bo'lsa ham bolani boqaman dedi. Fohishaga o'xshamayman men hech qanday. Ko'rpan tagida hech kim yo'qday turgan. Jahl ustida eshikni buzib kirdim. Shu bir bola bor, u bolaga men o'zim oling, mana shu videoga mana shuni tushun deb meni o'zim aytganman. Xiyonat qilgan ayol bilan hech qaysi erkak yashamaydi. Noqonuniy oila quryapsiz. U ham kimdir qizi. Ayol sizga xiyonat qildi. Siz shunga yarasha ish qildingiz. Yo, to'xtang, to'xtang siz. Assalomu alaykum sevimlilar. Mahallada Dudu Gap Talk Show'sining navbatdagi sonini e'tiboringizga havola etish istagidamiz. Demak, boshladik. Oila yuraklar tutashgan kichik bir vatandir deb bejiz aytmaydilar. Azizlar, bugungi qahramonimizning ham aynan mana shu mavzuda aytadiganlari bor ekan. Keling, ularni studiyamizga taklif etsak-da va barchasini o'zlaridan eshitsak. Marhamat, qahramonimiz Begizotbek Meliyev. Assalomu alaykum. Ayolingiz oilangizga xiyonat qildi. Rossiyaga ishlash uchun oilaviy sharoitimizni to'g'rilash maqsadida birga ketgansiz? Yo'q, men o'zim ketdim. Keyin oradan 3 oy o'tdi. Ayam aytdiki, xotiningni ham chaqir, senga yordam bersin. Hozir bu yerda na uyda bir ro'zg'orga yordam beryapti. Bola sarson uyiga boradi, keladi. Shunga chaqir dedi. Men biletga pul tashladim, bilet oldi, uchib bordi. 10 oy ishladik birgalikda. 3-4 ta joyda ish almashtirdi. Kelish olmasdi-da ular. Chiqishib keta olmasdi meni xotinim. Birinchi turmush o'rtoq. Keyin opam chaqirdi bizlarni bir magazinga, semya magazinga ishga qo'ydi ikkalamizni. Oradan 1 oy 2 oy ishlagandan keyin o'zi uni nimalari boshladi. 10 ming pul topib oldim dedi. Mana kechqurun chiqib ketayotgan bo'pti. Men nochga o'tdim, u kunduz ishlar. Opam ikkalasi. Keyin oradan qancha vaqt o'tdi, ikkalamiz ozgina kelisholmay qoldik. Bu ayolingiz. Ha, ayolim aytardi, ovqat qilib qo'ying bugun. Bugun kech boraman. Ertaroq keyin shu oilaviy problemalarda janjallashamiz. Farzandlar bormi edi? Ikkita o'g'ilchamiz bor. Ular ham sizlar bilan yashayotganmi? Yo'q, uni onasiga tashlab, uni kelgandi xotinim. Ikkita o'g'ilchamiz bor. Keyin oradan qancha vaqt o'tdi, men dedi tog'amda o'g'lini kvartirasiga ketaman. Pulni bermaslikni qildi, uyga jo'natmayman, o'zimni yig'aman adilni deb. O'sha narsadan kelib chiqdi, men aytdim, o'zing yig'sang nima qilarding menga yerga tegib? Bizlar oilamiz bitta joyga tashlashimiz kerak bo'ldi. Yo'q, meni oilamga adilni yig'amiz, sen o'zingnikini adilni yig'asan. Shundan kelib chiqdi. Men aytdim, bo'lmasam o'zing xohlaganingda yasha. Men qo'y bo'lmasam ikkalamiz ajrashaylik. Ya bo'pti dedi, ha ko'ramiz dedi. Oradan 2-3 kun o'tgandan keyin oyligimiz keldi. Ber dedim, bermadi oyligini. Adelni ketaman tog'amning kvartirasiga dedi. Tog'am men aytdim, ketsang ketmayli. Seni majburlab xotin qilib ishlatib yoki nima qilmayman dedim. Ketsang ket. Kechqurun uxlab yotibman, bu borib o'zini hamma narsasini yig'ishtirib olib chiqib ketyapti xonadan. Yonimizda er-xotin turardik-da yoqda. Yonimizdagi hamsiyamizni eri aytdiki, xotining ketyapti, qara, kuzat, olib qolgin sen. Men aytdim, chiqdim, qayerga ketasan, yarim kechasi bo'lsa, kech bo'ldi. Ketaman tog'am kvartirasiga. Tog'asining kvartirasiga ketdi, telefonda gaplashdi kim bilan. Oradan 10 kun o'tdi. Men telefon qilaman, audio zapisdan gaplashadi Emoda. Video zapisda gaplashmasdi. Men o'zim sezdim. Men aytdim, bunda qanday? Kechirasiz, tog'asining kvartirasi qayerda edi? O'sha Sankt-Peterburg shahrida, boshqa metroga. Yaqinmi masofalar? Masofa endi o'rtamizda bitta marshrutka qatnar ekan. Ketdim dedi, 10 kundan keyin izlashga tushdim buni. Qandaydir shubha uyg'onandi, bordim, izlam. Birinchi kun boshqa joylar izlam. Ikkinchi kun o'sha bir magazinni nomini aytib qo'ydi menga. Mana shu magazinda ishlayapman dedi. Xo'p dedim. Izlab o'sha magazinni izlab topdim. Telefon ber dedim, bir tekshirib ko'ray telefoningni. Telefon haqiqatdan ham olib qo'ydim telefonni. Telefonda haqiqatdan ham o'sha bir boshqa inson bilan yashayotganini guvohi bo'ldim. Keyin o'sha jahlim chiqib ketdi, o'sha yerda janjal bo'ldi. Nimaga o'ylamading? Ikkita o'g'limiz bor sirqda.
o'ylamayman, nima ishing bor dedi. Bo'lsa ham bolani boqaman dedi. 40 ta yoshdan keyin dedi, ikkita bolam meni boqadi dedi. O'sha video zapslar sudga men taqdim qildim kelib, sud rayon sudi 6 oy suroq berdi menga. Sud aytdiki, xotining kelsin, xotining kelgandan keyin sud konkretni ko'rib chiqadi. 6 oy suroq berdi, keldi. 6 oydan keyin keldi. Men ungacha uylandim. Boshqa qizga, sharining to'xtadim. Siz Toshkentga qaytib keldingiz, Samarqandga qaytib keldingiz. Samarqandga qaytib keldim. Boshqa qizga uylandim. Boshqa qizga uylandim. 23-dekabr kuni to'yim bo'ldi meni. Tug'li ayolingiz yo'qda qoldi. Yo'qda qoldi. U yigit bilan yashab yurgandim. Katta farzandingni ber, kichkinasi senda qoladi. Bittasini ber hech bo'lmasa onasiga dedi. Ha, farzandlar sizda edi? Farzandlar menda edi. Men o'sha borib oldim farzandlarimga kiyim, kechak, hamma narsasi sharoitini qilib berdim men. Bu boryapti, katta o'g'limni olib ketyapti. Dadam aytdi, "Ber, xato qilibdi, mayli" dedi. "Bu xato qilibdi, ber, lekin seni farzanding uni ham farzandi" deb tushuntirdi. Kattasini olib ketdi, "Mayli" deb ko'nib yurgandim. Bu yana dokument qilib kichkina o'g'limni mendan olib qo'ydi hozir. Ikkinchisini ham olib qo'ydi. Ikkinchisini olib qo'ydi dani, aliment, mayli, aliment to'lashdan men qochmayman, chunki otalik burchim meni. Men yana xohlayman o'sha o'g'limni. Yaqinda bordim ko'rish uchun bayramga. Dadajon, meni olib keting, deyapti. Uydagi xotinimni so'rayapti. O'sha ayam yaxshimi, deyapti. Meni olib keting, men sizlar bilan ketaman. A katta o'g'lim, "Yo'q, dada, men bormayman. Meni o'ldiraman, osaman" deb aytadi. "Ayam meni qo'rqitadi" deydi. Ya'ni boraman desang deydi. Boraman desang, shunday qilaman seni deb katta o'g'lim 6 ga kiryapti. U yolg'on gapirmaydi. O'sha gap bilan men aytdim, buni qandaydir yechimi bor-ku. Men stress holatda ko'p bo'laman-da, jahlim chiqadi. Borib shuni sizni bugungi tashrifingizni sababi ikkita farzandingizni o'zingiz boqishingiz, ya'ni o'zingiz nomingizga olish, ayolingizni olib qo'yish niyatdasiz, to'g'rimi? Huquqshunosimiz Amrullo aka shu yerdalar. Amrullo aka, assalomu alaykum. Ko'rib chiqqan bo'lsangiz, o'zingizni fikrlaringizni aytib o'tsangiz va yana bir savollarim bor. Ayni paytda hozir bu shu olib kelgan hujjatlar orasida faqat nikohdan ajratish sud jarayonlari, ya'ni birinchi instansiyani hal qiluvchi qarori va apellyatsiya ajrimi turibdi. Endi Bekzodjon, bu yerda men hozir o'qib ko'rganimda birinchi instansiya sudi aynan siz taqdim qilgan hujjatlarni asos qila olmayapti. Chunki u yerda unaqa narsa yo'q. Faqat apellyatsiya jarayonida siz ikkinchi ayolga uylanganingizdan keyin yoki ikkinchi ayoldan homilador ekanligingiz, ya'ni 18 haftalik homilador ekanligi bor ekan. Shuni asos qilyapti-yu, birinchi oila bilan oila batamom barbod bo'lgan degan xulosani keltirib chiqarib, sizni nikohdan ajratyapti. Bu bo'yicha ham hozirgi paytda, endi mana men teletomoshabinlarga aytaman, ekspertlarga aytaman, biz sudni hal qiluvchi qarorini muhokama qila olmaymiz. Bu hal qiluvchi qarori qabul qilingan va qonun kuchiga kirgan. Bu qaror yuzasidan agar siz e'tiroz bo'ladigan bo'lsa, faqat siz kassatsiya tartibida shikoyat berishingiz mumkin. Tushuntira oldimmi? Endi masalan ikkinchi tomoniga qaytadigan bo'lsak, to'g'ri, bu sizni hozirgi muammoyingizni biz anchasini ko'rganmiz. Ham ayol tomonidan, ham erkak tomonidan. Asosiysi bu ayol tomonidan bo'ladigani bu sal xunukroq ko'rinadi. Endi hozir mana diniy ulamolarimiz bu bo'yicha batafsil aytib o'tadilar. Men huquq tomonidan o'zi tushuncha berishim mumkin. Xushnos psixologiyasidan kelib chiqadigan bo'lsak, ayolingiz bolani olish jarayonida u ham huquqshunosga murojaat qilgan. Har qanday usulda hozir bola onasi bilan qolishi ko'proq foizi. Chunki agar deylik, bu xiyonat amalga oshirilgan bo'lsa ham, bola o'sha paytda, bolalar o'sha paytda Samarqandda bo'lgan. Uni xiyonati bolalarni ruhiyatiga yoki boshqa holatiga ta'sir qilmagan. Bolalar bu narsadan xabardor ham bo'lmagan. Qonunchilikda shunaqa joyi bor. Agar buni ota yoki onani huquqdan mahrum qilish uni kelgusidagi bolalarni ruhiyatiga yoki uni bir axloqsizligi bolalarni kelajagiga ta'sir qiladi qilsagina degan joyi bor. Buni agar analiz qiladigan bo'lsak, bu yerda bola hali tushunib ham yetmayapti. Otasi nima qilyapti, onasi nima qilganligini. Tushundingizmi? Agar bu holat bolalarni o'rtasida, bolalarni ko'z o'ngida bo'lsa va bu kelajakda bolaga otasiga yoki onasiga nisbatan yomon bir ta'sir qiladi. U ertaga katta bo'lganda ki onasini hattoki uydan haydab chiqarish, o'ldirish yoki boshqa narsa qilishgacha olib boradigan ruhiyat bo'ladi bu. O'shandagina bu holatdan faqatgina sud tomonidan
ota-onalik huquqidan mahrum qilish sud tomonidan amalga oshiriladi. O'ylab ko'ryapman, hozir foydasi yo'q. Chunki onani sizlar yana atpira oqlayapsizlar-da bu gapingiz bilan. Men bu masalan bo'yicha bu fikrim bo'yicha xotinizni oqlayotganim yo'q. Bu holat bo'lgandir, balkim. Bo'lgan. Bo'lgan bo'lsa ham buni bolani olishga yoki siz bolani olib qolishga asos bo'lmaydi bu. Chunki bola siz bitta xiyonat bilan bolani o'zingizga olib qola olmaysiz. Bolalar kelajagichi, bolalar kelajagi. Bolalarning kelajagiga keladigan bo'lsak, bolani kelajagiga keladigan bo'lsak, aynan sizda huquq bor. Bola bilan ko'rishib turish masalasi bo'yicha da'vo ariza bilan sudga murojaat qiling. Sud sizga har ikkita bolangizni ham uyingizga olib ketib qarab, endi haftada bir kun, balkim ikki kun belgilab berar. Baribir men otamanda, men o'zim bilan yashashni, o'zim tarbiya qilishni, o'zim katta qilishni xohlayman. Bu narsa bo'yicha qonun mana sudning qarori qabul qilingan, ayni paytda men sizga sudning qaroridan kelib chiqib boshqa xil maslahat bera olmayman. Bu bo'yicha siz norozi bo'lsangiz, yuqori turuvchi instansiyaga murojaat qiling. Agar dalillaringiz, faktlaringiz isbotlab bera olsangiz, sudning qarori o'zgarsa, bolani olib ketaverasiz. Ikkalingizda ham bir-biringizga nisbatan alamzadalik hissi turibdi. O'rtada bolalar obyekt sizlar uchun. Siz ayolingizdan o'ch olish uchun o'sha oxirgacha bo'lgan bir nafratingizni ijrosi qolgan, bo'lmagan, ko'ngingiz to'lmayapti. O'sha ijroni farzandlarni o'zingizda saqlab qolish orqali o'zingizni tinchlantirmoqchisiz. Ayolingiz bo'lsa, farzandlarni sizdan yulib tortib olish uchun, farzandlarga mehringiz bilgandan keyin tortib olish orqali sizdan yana ham alamini olmoqchi. Shunda ikkalingiz ham qaysir ma'noda o'zingizni muddaoingizga yetmoqchisiz. Lekin ayolingiz erim qaytib kelsin menga demayapti. Siz ham men qayta yashamoqchiman demayapsiz. Ikkalingiz ham tushunib turibsiz. Jarlikka yetib bordingiz. Uyog'iga yo'l yo'q. Birga yashashga, er-xotinlik maqomida yurishga yo'l yo'q. Uji deyarli bir-biringizga tutashadigan joy yo'q. Lekin hamon alamzadalik hissi bor ikkalingizda ham. O'ch olish, alamzadalik, azob yetkazish, ruhiy qiynoq holatlarini ijro qilish saqlanyapti miyingizda? Sizda ham, ayolingizda ham. Shuning uchun ikkalingiz ham farzand orqali bir-biringizdagi alamzadalikni, o'chni o'zingizda oxirigacha so'ndirmoqchi bo'lyapsiz. Bu noto'g'ri fikr, juda ham noto'g'ri narsa. Siz hozir ayolingizdan olish ijrosini qilganingizda ham baribir farzand o'sha ona mehrini to'la xolisidan ola olmaydi. Lekin siz moddiyotini berib tursangiz, orada o'sha aytilgandek qonun doirasida haftada qaysirmanda borib, bolangizga mehringizni berib, "Bolam, men keldim" deb xabar olib, ota sifatida muloqotda bo'lib tursangiz, bu yetarli darajada bo'lishi mumkin. Chunki bola hali norasida, mustaqil shaxs emas, o'zini qaroriga ega emas. Lekin bu yerda farzandlarni o'ylashingiz kerak. Ertaga voyaga yetayotgan farzandlaringiz bor. Ertaga nima bo'ladi? Agar siz mana shunaqangi holatni yuzaga keltiradigan bo'lsangiz, farzandlar umrini oxirigacha onasi qanday bo'lishidan qat'iy nazar, farzand uchun ona u yaxshimi, yomonmi, baribir ona. Ertaga ular voyaga yetib, agar siz nimadir qilib qo'yadigan bo'lsangiz, ayolingizni nigizot o'zingizda xato o'tgan tomoni ham bor-da. Men endi o'zim fikrim bilan aytayapman. Qarang, ayol kishi umuman oila qurishdan maqsad oilani boquvchi vazifasini zimmasiga olmaydi, erkak oladi. Agar u ikkita farzand dunyoga keltirdimi, sizni otalik maqomiga erishtirib qo'ydimi, deyarli o'sha farzand bilan onani boqish, oilangiz, turmush o'rtog'ingiz ehtiyojini qondirish sizni yelkangizdagi zimmingizdagi bir umrlik vazifa hisoblanardi. Olib ketibsiz, mayli onangiz ruxsat beribdilar, ayolingiz boribdi, uni ishlab puling qani deyishingiz ham sal qo'polroqda. Qo'polroq bu narsa. O'shandan boshlangan hammasi. Puling qani, bu yoqqa ber, qani nima deganingiz o'zi qo'pol. Bu birinchisi. Ikkinchisi, ayolingizni bo'ysunmagani sizlarda o'zi munosabatlaring yaxshi bo'lmagan. O'sha pul topguncha, Rossiyaga ketguncha, sizning yoningizga borguncha bo'lgan munosabatlarda ikkovingiz o'rtasida o'sha psixologik iliqlik, bir-biringizni tushunish, qo'llab-quvvatlash, bu ayolim, bu erim degan munosabatlarga dars ketgan bo'lgan. O'sha dars kengayib ketgan xolos, ochilib ketgan xolos. Turmush o'rtoq nikohga kirgandan keyin uni qusuri ham, plusi ham, minusi ham sizniki-da. U qanaqa kim bo'lishidan qat'iy nazar sizniki. Uni tarbiyalab olish ham, tarbiyasini buzuq qilib qo'yish ham sizniki. Sizni vazifangiz, sizni zimmingizda. Chunki sizni mulkingizga aylandi, siz o'zingiz tasarrufingizga oldingiz. Aybdor bolani men
Dakansa kurashaman oxirgacha o'sha ikkala farzandimni olishga. Men nohaqsiz Begzod, men bunaqsiz ikkita oilani ham o'zingiz oilangizni ham o'sha ayolingizni farzand bilan tarbiya etgan yarim otasiz oilasini ikkita oilani birdan parokanda qilayotgan bo'lasiz. Men bunga qo'shilmagan bo'lardim. Rahmat Nigora opa, salomat bo'ling. Studiyamizga yig'ilgan ekspertlarimiz juda ham ko'p. Albatta men Bobur aka, Mirzoxit aka, mana erkak sifatida sizlar deylik, mana bugungi qahramonimiz ayol kishi emas-da, baribir erkaklarga erkakcha maslahat beradigan insonlarga ham yuzlanishni juda ham istagan bo'lardim. Nima deysizlar? Asosan tegi oila yengil qurilgan ekanda. Balki shunga taraqladi. Endi bularni hozir tushuntiribman. Bularni alami bolada. To'g'ri, farzand hamma uchun aziz ne'mat, Allohning bergan ne'mati. Endi hamma ham tushunsa bo'ladi, lekin hozir bularni sharoitida sal taqdirga tan berish ham kerakdi. Azgina chekinib turish kerak. Vaqti kelar balkim, bular etolmagan tarbiyani bera olmasa, qonun yo'li bilan balkim qonun o'zi olib berar bolani. Lekin hozir azgina taqdirga tan berib turish kerak deganim, bular ham hozir kimdir qiziga uylanganlar, u ham birovning qizi, undan bitta farzand bor. Bu oilani ham o'ylash kerak. O'zi hozir shu kelishlarni o'zi haqiqatan sal noto'g'ri, sababiki siz uylangansiz. Misol uchun hozir bitta farzandim bor deyapsiz. U ham kimdir qizi. Mana hozir biz voqeani eshitib, asosiy maqsad farzandlar zarba yotganini ko'ryapmiz-da. Bizning psixologimiz kelganlar, oilaviy ajrimlar ko'proq aynan bolalar ruhiyatiga ta'sir qiladi deyshadi. Bu ayni haqiqat. Marhamat, Saodat opa. Assalomu alaykum. Mana hozir mana shu oilaviy janjalni eshitib, hali ham o'zimga kela olmayapman, chunki bu narsa ko'payib ketishiga qarab tursak, mana oilani qanchalik yengil-yelpi qurilganligi. Yana ham erkakni mas'uliyati bu yerda o'sha birinchi bo'lib ayolni Rossiyaga chaqirib olganliklari, kechqurun ayol chiqib ketyapti-yu, 10 kungacha undan xabar olish qayerdaligini bilish mumkin emas. Yoki o'sha ikkita bola bu yerda mana buvisiga qolib ketgan ekan, ikkita bolaning hayoti. Hozir agar hammasini qo'yib turamiz, kimni ayblash, siz aybdor, u aybdor deyishki ham hozir hojat ham yo'qki, hozir ikkita bolani taqdiri turibdi. Siz ikkita bolani ikkalalaring, ya'ni bir-biringizga qasd qilib ularni jarohatlayapsizlar. Ular ruhiy majruh bo'ladi. Siz mana shuni o'ylashingiz kerak. Ularni kelajagini o'ylasangiz agar, siz ularga hozir ular nima bo'lganda ham hozir hamma mana aytdilar, ular onasi asosiy, ularga hozir ona kerak. Assalomu alaykum Gulchumol opa. Mana voqealikni eshitdingiz, u tomonni ham, bu tomonni ham siz nima deb maslahat berasiz? Qanday fikrdasiz? Masalan, men mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligida bir qancha arizalar kelsa, bir oyda deylik 10 ta xiyonat borasida ariza kelsa, ikkitasida ayolim xiyonat qildi deydi, sakkiztasida turmush o'rtog'imni, ya'ni erkakni boshqa ayol bilan mana videosigacha ilova qilib jo'natishadi. Ayollar menga yordam beringlar debdi. Lekin ijtimoiy tarmoqlar ham ayolni xiyonatini yugurib olib chiqishadi. Lekin erkakni xiyonatini aksariyat hollarda yopishadi. Bobur akamda she'ri bor. Erkak oshiq bo'lsa agar ayb sanalmas gunohi, ayol oshiq bo'lsa agar topilmagan panohi. Ana, endi bu oshiqlik boshqa narsa rostdan ham, lekin Begzodjon, bitta narsa bo'lyapti-da hozir. Ayolni ayblash, siz ayol sizga xiyonat qildi. Siz shunga yarasha ish qildingiz. Chunki siz onangizga xiyonat qildingiz. Onangizni tarbiyasiga xiyonat qildingiz. Nimaga Rossiyaga borganingizda o'sha gulday qizni ikki qat qilib olib keldingiz bu yoqqa? Siz qadriyatlarga xiyonat qildingiz-ku. Millat qadriyatlariga xiyonat qildingiz, ma'naviyatga xiyonat qildingiz. O'zingizni singlingiz o'shani o'rnida bo'lganda siz nima qilardingiz o'sha yigitni, ya'ni o'zingizni? Buni siz menga hozir javob bermang, men eshitdingda. Faqat ayblayapsiz va obyektga aylantirib oldingiz. Nigoraxon to'g'ri aytdilar, bolani. Sizlarga ikkolaringga ham bola kerak emas. Bunday yaxshilab qarasa, sizlar boladan obyekt sifatida o'sha alamzadaliklaringni nimasi? Ha, endi qarang, siz avval ajrashib keyin uylandingizmi ikkinchi oilangizga? Siz mamlakatning qonunlarini hurmat qildingizmi? Siz mamlakatni hurmat qilmadingiz qonunlarini, lekin siz qonun so'rayapsiz bizdan. Men erkakni ayblashni yomon ko'raman, chunki onam menga tarbiya bergan erkak ulug' zot. Xiyonat qilayotgan ayolni na men kechirmayman, na boshlovchi qizimiz kechirmaydi, na boshqa millatlarda ham kechirmaydi. Onalik huquqidan qachon mahrum bo'ladi, bilasizmi? O'sha xotiningizni, Azizaxonni yana bironta erkak bilan ushlab olsa, ana unda haqqi
chiqqanda ham ayol onalik huquqidan mahrum qilish mumkin bo'ladi. Unda ham isbotlash kerak. Bu demoqchimanki, sizlar bolani, xo'p bo'ldi, uyingizga olib bordingiz ham deylik, mana buni aytayotganida. Sizni mana bu ikkinchi ayolingiz meni aytganimga ko'nadi. Nimaga ko'nish kerak siz aytganingizga? Nimaga ko'nish kerak? U ayol emasmi? Uni tuyg'ulari yo'qmi? Qadriyatlarni ham hurmat qilmaydi. To'xtang, siz noto'g'ri gapiryapsiz, opa. Siz endi qarang, men Rossiyadan kelganman. Onam betob. Kim issiq ovqatini qilib beradi? Otamni kim kirini yuvib beradi? Kim? 6 oy kelmayapti. Men 1 yil yo 6 oy kutmayman-ku. Men erkak kishiman. Siz Rossiyada yurdingizmi? Tushunmadim. Sizlar birinchidan, ha, Rossiyada yurganingizda onangizga kim qaradi? Birinchisi. Ikkinchisi, siz bu ikkinchiga uylanganingizcha o'sha xiyonat qilgan ayolingiz bilan yashamoqchi bo'ldingizmi? Siz kechirmayapsiz-ku hech qachon. Xiyonat qilgan ayol bilan hech qaysi erkak yashamaydi, deyapsiz siz. Shunday. Ha, deyapti. A, nimaga uni kutasiz 6 oy siz? Tushunmadim. Nega onangizni, siz xiyonatini kechirmadingiz uni? Nimaga u sizga kelib onangizni xizmatini qiladi? Qanday qiladi? Siz uni o'ldirmoqchisiz-ku. Yo'q. Siz eshiting. Xo'p, ajrashib uylanishim kerak-ku. Siz aytayapsiz, noto'g'ri uylanding. Men 6 oy kutmayman-ku uni. Lekin qonim bor-da. Qonim bor-ku baribir, kejonim. Men ariza berdim. Siz faqat kutmadingiz-da. Siz boshida ham, to'ygacha ham kutmadingiz. Mulla nikoh huquqigincha ham kutmadingiz. O'zingizni besabrligingizni xudoni oldida ham ertaga javobingiz bor-ku, kejonim. Har qanday qizga borib gapirsa, o'zini mana yerda bo'lmasa, aytadi, "Ey kuchuk, yo'qol" deydi. "Ishing bo'lmasin, nima gaping bor?" deydi. Masalan, bu xayoli qiz. Nima uchun men o'zim majburlamayman-ku? Menga qarang, Bekzod. O'sha qiz bechora bor-ku, sizni yaxshi ko'rib qopti-da. U ayolda, uni tuyg'ulari bor. Siz ham ertaga qizli bo'lasiz, xudo xolasa, keyingi oilangizda qiz o'stiradi siz. Ana unda qiyin bo'ladi, jonim. Bekzod, endi hozir mana ekspertlarimizdan eshitishdi hammaligi voqeani qanday bo'lganligini. Lekin tarozining ikkinchi pallasi ham bor, tanganing ikkinchi tomoni ham bor, deb bejiz aytmaydilar. Ijodiy guruhimiz albatta ayolingiz bilan ham bog'lanishga harakat qilishgan, ularni taklif qilgan edik, lekin kela olmadilar. Ular bilan audio tasmamiz bor ekan, yozib olingan. Keling, ularni ham gaplarini eshitsak-da, keyin bitta xulosaga kelsak. Marhamat. Alo, assalomu alaykum aziz opa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Uzr, qayta-qayta bezovta qildik. Ismim Shohsanam. Aha. Sevimli telekanalidanman, mahallada dudu gap ko'rsatuvdan. Xo'jayiningiz Bekzod aka murojaat qilgandi bizga. Aha, bilaman. U telefon qilgandi yana bir qiz. Ha, endi qarang, ular sizga bir ikkita ayblarni qo'yaptilar. O'shanga o'sha haqiqatmi yoki o'zingizda haqiqatingiz bormi? Sud orqali bu ikkinchi bolamni oldim. U bola ko'p menda edi. U bola meni nomimda. Buni oldim. Sudga ham bu narsani dokazat qilib bera olmadi u. Sizlarga ham dokazat qilib bera olmaydi, chunki meni o'zim tashladim. Men masalan, mana kelganimga 9 oy bo'lyapti. Bolani olib kelganimga shuncha bo'lyapti, lekin men erga tegib olganim yo'q. Yo, faqsa olib bergani. Menga ham san foxsasan o'zidan bo'lsin deydi. Uylanib olgan bolasiga qarayursin endi. Men alimentga berganim uchun, bu aliment to'lamaslik uchun bu ishlarni qilyapti. U aytyaptiki, Bekzod aka videolari bor menda deydi. Qanaqa videolar bor? Xiyonat qilgan deyapti. Bu to'g'rimi? Xiyonat qilganim yo'q. Hech qanday qilganim yo'q. Rossiyaga borib, meni xor qilib, ishsiz qilib ko'chaga haydavordi. Opasini gabiga kirdidagini. Men kiyib oldim, meni shaxta o'ldirib yuborganda nima qilaydi? Mayli, uylanolsin, lekin men bolani bermayman. Xotini tug'di. Ana shuni bolani bola kelib yalinadi, manarga yashaylik deb. Fohisha bo'lsa manarga kelib menga yalinmasin, birga yashaylik deb. Mana hozir aytib o'tyaptilar, to'g'rimi? Men Rossiyada bir o'zimni tashlab xo'rlab ketdi degan gapni aytadilar. Qay darajada bu haqiqat? Bo'lmagan gap. Men Qataqo'rg'ondan, o'zimizning rayondan o'sha birga ishlab, birga xonamizda turgan odamlar bor. Kerak bo'lsa nomeri bor, Rossiyaga telefon qilamiz kerak bo'lsa. Men o'sha opa yoki er xotin yolg'on gapirmaydi. Uylanish oson, ajrashish qiyin ukam. U uylanish bir zumda ujalab olgansiz. Hozir aytyapsizki, bir pas ajrashtirib berganda edi, men zakisdan o'tgan bo'lardim. Endi ikkita bola bor, u qonun qoida bor. U qonunlar ishlaydi bu. Hozir har ikkita gapda xiyonat deb ketilyapti. Aslida xiyonat bu eng katta gunohi azim hisoblanadi. Endi siz ayolingizni tasavvur qiling, mani oldimga kelgin deyapsizda, Rossiyaga kelyapti. Aslida ayol kishi musofirchilikda mahram bilan ketish kerak. Mahram bo'lish kerak. Alloh taolo Qur'onda buni xos qilib oyat nozil qilgan. Ayol kishini shu darajada dinimiz muhofaza qilib qo'yganki, chet elga ketayotganda mahram bo'lsin. Men ajrashib ketaman yoki atayin men chaqirib yoki o'tir uyda, bolalarga qara, ro'zg'orni qi deganman men. Ishlayman, men boqaman, men sharoit qilaman deganman.
Baburaki marhamat. Assalomu alaykum hammaga. Bu gaplar juda og'ir, hammamizga og'ir. Hayot bu taqdir bu, lekin men to'g'ri qo'shlaman shu johillik qilmaganigacha oxirigacha maylandi. Ko'p ko'payapti ana. Bu kelinchak oborib daryoga bolasini tashlamoqchi bir jahl usti. Shunchalik hayot yengil bo'ldi yoki archan tagida o'ldirib ketyapti, boshqa qilyapti. Shunchalik og'ir bu bola-ku, bu go'dak-ku. Qonuniy ajrashibdi, to'g'rimi? Uzi hal bo'libdi, qonun ajrashibdi. U ayol endi kelibdi, bolasini tortib olyapti, boshqa qilyapti, olyapti. Haligi ijro bilan bitta narsa, hayot bu, taqdir. Men hech narsa demoqchi emasman. O'zingizdan o'tgan o'z bilasiz. Sizga o'tayotganini hech kim ko'rsatmasin, bu qiyin. Lekin qirish qolibdan ko'chgan, orqaga yo'l yo'q, ajrashib siz uylandingiz. Endi bolalar uchun sabr qilinglar. Bolalar uchun vaqt hammasini joyiga qo'yadi. Men ayol qarshiman bolani qurol qilishiga. Erkak ham ayol ham. Chunki bolani keyin bolani miyasiga singirish kerak emas. U ayollar o'ylaydi, bolani hozir qurol qilsam-da, ertaga aliment to'lasa-da, unday bo'lsa-da, notinch bo'lsa-da, u noto'g'ri narsa. Erkakni avvalroq bolaga to'g'ri tarbiya berish kerak-da, erkakda ota qilsa bolaga yomon gapirish kerak emas. Bugun siz kelganiz bu shunchaki emas. Siz keldingiz, mana o'zga tegishli xulosalarni oldingiz. Huquqiy, diniy va boshqa mana mutaxassislarimizni juda ham bir tajribali, obro'li insonlarni bu yoqqa olib kelganlar vaqt ajratib siz uchun biz keldik. Men o'ylaymanki, siz bundan xursand bo'lasiz. Siz bizani telefon raqamlarimizni, bizani o'sha kontaktlarimizni olsangiz, telefon qilasizmi, boshqa ma'nodami, biz sizga beminnat, bepul yordam beramiz. Maqsad oila tinchligini, farovonligini ta'minlash. O'zingizga tegishli xulosa chiqardingiz deb o'ylayman. Rahmat. Rahmat Amrul aka, salomat bo'ling. Hayotni shunday o'tkazish kerakki, inson kechirimli bo'lib o'tkazish kerak. Vaqt qisqa, umr oz. Ko'z ochib yumguncha o'tib ketyapti. Agar adovat bilan yashalsa, unda inson insonligini unutib qo'yadi. Shuning uchun Alloh taolo bizga qalbimizga kechirimlik ne'matini berib qo'ygan. Rahmat kattakon. Azizlar, bugungi ko'rsatuvimiz kimgadir ibrat, kimgadir hikmat, yana kimnidir yomon yo'ldan to'g'ri yo'lga boshlay olsa biz bundan xursandmiz. Hech bir oila buzilmasin deymiz. Bugun aytmoqchi bo'lganlarimiz mana shular edi. Uchrashguncha salomat bo'ling.